Ozi ozi. Keldi. Keldinglar. Qardonlar keldi. Yo'q, jon, buni bu katta o'g'lim bilan pulni yengil. Ne uchurasizlar, ey? Yo, molga qarab turay. Xolagan sortidan, qirg'izsa qirg'iz. Qirg'izistondan kelgan edi. O'zbek o'zbek, Rossiya esa Rossiya. Hammasidan bor. Hammasidan bor. Allohga shukr, behisob. Mana olinglar, yaxshi mollar. Bu so'skalag'iniz hojim bu yenilar. Sizni ham o'xshatolmaysiz, to'g'ri gapdi. Yana molda boqasizlarmi? Sotki. Sotkilar yo'qmi deyman, xonajimda. Kech 2 ta bolasi, novoz 15 litr suv. 10 ta bo'lsa ham, 2 ta bo'lsa ham, 1 ta bo'lsa ham mo'g'ari. Men doim suv turaman. Aha. Siz ham zo'r ketaryapsiz. Ha. Assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlar bilan Zohiddin Shogunov sotiladigan Rossiyskiy paroda, shved paroda. Qirg'izistondan kelgan sigir shqozlarga 5 ta sigirimiz bor, ularni ahnovosini aniq qilib so'rab ko'rsatib o'tamiz. Bunaqa bolalari kattasidan deganlarga, bolalari kattasidan shved deganlarga o'tayam, tig'doridan ko'p do'stlar, sifati zo'r. 5 ta sigirimiz, ularni ahnovosini aniq qilib so'rab ko'rsatib o'tamiz. Bu videoda ham oxirigacha kuzatib bolalar video yoqsa like bosib, obuna bo'lib qo'ng'iroqchani boshlash so'raymiz. Bugun hafta kuniga yakshanba, sanamiz 5-may 2024-yil, manzilimiz Farg'ona viloyati Quva tumani, Begat mahallasi. Uzoq yaqinda telefonlashganlar orasida xudohlasa bu videomiz bezdagalar xonadonidan olinyapti. Ikkinchi video. Bugungi videoda ikkinchi video bo'ladi. Birinchi videoda ola paroda shqozlarga, ola paroda video mollar chiqarganmiz. Shved shqozlarga, bu safar shved Qirg'izistondan kelgan, Rossiyadan kelgan rossiyskiy paroda. 91lik 157 41 49, 90lik 291 49 11. Telegram, WhatsApplar bor, tepadagi nomerda, pastdagida Telegram bor. Aloqa chiqarasizlar. Qanovsan boshladik. Assalomu alaykum bizlarga. Yo'jon, tuzimsiz? Mana. Tashlansak-a. Mana xudo xolasa ikkinchi videoni boshladik. Mana chiroyliklari. Xolagan rangidan. Menga shved kerakmi, qora, menga mana rossiyskiy kerak, shved. Yana toza Bishkekdan kelgan shved bor mana. Mana rossiyskiy qoravolamiz bor. Xolagan sortidan, qirg'izsa qirg'iz. Qirg'izistondan kelgan edi. O'zbek o'zbek, Rossiya esa Rossiya. Hammasidan bor. Hammasidan bor. Allohga shukr, behisob. Mana olinglar, yaxshi mollar. Mollar zo'rlar ekan. Mollarni mana misol buni qarang, mana buni qarang, zo'rchi. Buni qarang, qorani qarang. Bu ham Qirg'izistondan kelgan ekan. Qora ham Qirg'izistondan kelgan. Keyin u naridagi shved, katta shved Bishkekdan kelgan bo'lsa, naridagi ola ham Rossiyadan, Qirg'izistondan kelgan, Rossiyadan kelgan. Rossiya orqali keladi va nima Qirg'iz orqali keladi Rossiyadan. Oxirigacha kuzatib borasizlar, hammasini aniq qilib ma'lumotlarni so'rab ko'rsatib o'tamiz. Ishqovozlarga videoni podlizga qilib qo'ysinlar. Bugungi video, bugungi kunda 11 ta sigir. Eng qizig'i hammasi bo'lib 11 ta sigir. 10 ta olaman, 11 ta olaman deganlarga suti ko'plari, sifati zo'rlari, zoti tozalari deganlarga hammasi xillaridan bor ekan. Qaramasam boshlardik-a. Sog'jon, qasamondan kelaman. Barqi yo'q, ketaveraman. Shundan ketaveramiz. Sog'jon, bu xonajimiz o'ta zo'r. Sifati zo'r ekan lekin qatta. O'ta mazzi. Chiroyli sigir ekan. Bu so'skalag'iniz hojim bu yenilar ekan. Sizni ham o'xshatolmaysiz, to'g'ri gapdi mo'l. Endi bu to'p power diyoru, lekin moldi qarang. Mo kelgan ekan. Moldi bo'lsa hamma yo'g'i joyida-da, janavor. Yonma-yon turgan. So'skalari, ya'ni yumshoqliklari, hali yuvoshliklari hamma yo'g'i joyida zo'r ekan qatta. Moldi qarang, misol. Mol ko'rkam ekan. Veterinarlarda turadigan mol. Yo, noto'g'risi aytdim, molim ma'qulmi? Chiroyli ekan. Bolasi novos xonajim. Bolasi xonajim. Xonajim. Bolasi xonajim. O'zi ham xudo xolasa mol qilib oladi bolasi. Bolasi o'ziga o'xshagan sigir bo'ladi. Chiroyli sigir bo'ladi bolasi. O'ta ham tekiz ekan. Buning 7-si bor bo'lsa kerak, 7 tamg'a bo'lsa kerak, mattagi 7 yoki 2 o'xshayapti. Tamg'asi bor, Qirg'izistondan kelgan. O'sh sifati ham, choyi ham, ko'rinishi ham joyida ekan, hamma yo'g'i joyida ekan. Bolasi necha kunlik bo'ldi? Sog'jon, bolasi bugun hozir. Payshanba bo'lsa juma. Bugun bozormi? Bozor. 3 kun bo'libdi hozir, 3 kun. O'g'izdan ajradimi ekan? Ajradi, ajradi o'g'iz. O'g'izdan ajragan, ishlari lekin dadil qaytmabdi. Bugun bayladik-da bolasiz o'g'iz. Kindiklar ham turib ketgan, ishlari qaytib olmabdi. Ammo jichcha qoldi ishi, jamoa. Yelini chiroyli, ota ham ko'rkam ekan, molni ko'rinishiga gap yo'q, sifati zo'r. Bo'yi 1.30 bilan 1.35 atrof chiqadi. Chiqadi, chiqadi. 35 chiqarsa kerak, 1.30 tepasida-da, 1.35. Molda tig'dorligi ota ham tig'dor. Nechta sut beryapti o'sha 3 kunda? Zo'jon, hozir 15 litr o'g'iz sog'yapti. Bolasi baylangan yo'q. Bolasi baylangan yo'q. Ha, 15 litr tanaq o'g'iz sog'ildi. Mana sutga kirdi. Aha. 15 tagidan osh ekanda. Ha, xudo xolasa sutga kirib olsa 18 20 ta sut beraveradi indamay. Sutni molda ham ko'ryapsiz, xudo xolasa krasavisi. Mol o'ta ham tekis. Krasavisi ekan. Nechinchi bolasi bu? Ikkinchisi zo'jon. Kurak 6 kurak. Yo, 4 ta yo 6 ta. 6 kurak. Bog'amda 4 ta edi. Bog'ligi ekan-da. Ha, keyin chiqarmagan bo'lsa bilmadim. Bog'ligida kelib mana
3 kunlik bo'lgan bolasi, ikkinchi bolasi, bolasi xonajon o'zi ham o'ta ham chiroyli, yedishi ham, ko'rinishi ham ko'rib turishlar chiroyli. Yurish-turishlarini ko'rganmizda ko'ra olasizlar. Mol sifati. Sifati o'ta ham chiroyli. Pulini ish pulini bizdagi yaqinroq qilib ayting, arzonroq qilib. Zog'jon puliga 23,5 deymiz zog'jon. 23,5 kam bor. Dastavkasi bor, bor. Dastavkasi bor. Misol mol arzimaydi bizdagi. Siz aytavering misolda, misol mani xolis sizda siz. Siz biz tomondan bo'lmang. Dehqonlar tomondan bo'lmaysiz. Siz xolis bo'ling o'rtada-da misol. Misol topiladigan emas hozir. Bitta bozorga bitta kirib qolish mumkin. Oyda, bir oyda, 2 oyda, 3 oyda. 23,5 dedingiz. 23,5 million, 25 million demadi. Bolasini ovoz olgani 25 milliondir. 22 dedi bezagi. Yo, uka. 22 kam bor dedi. Yo, zo'g'jon. Kamini kelsa olinglar. Zo'g'jon olaydigan odam telefon qilsin. Olaman shu molni. Deb telefon qilsin. Men gap yo'q. Aloqa chiqdi. Ha, aloqa chiqdi. Keling, mana shu molni olaman, telefon qilsin. Men arzon mushbut 2-3 ta olaman deb bolar. Kelishtirib arzon qilib beraman. To'g'ri gapdi zo'g'jon. 22 kam desa bilan. Yo'q, men mayliga 22,5 mi, 23 mi mayliga yo'q. Telefon qilsin olaman deb kelishtirib arzon qilib beraman bolarni. Bo'laveradi. Hali aytgan bilan so'raganda ayb yo'q. Ayb yo'q. Yo'q, uni misol men ham arzon olmayman zo'g'jon, bilasiz. Yaxshi mol. Sizcha javob qilish bo'lsa olgim kelmaydi, to'g'risida. 8 iloji bor. Chiroyli narsa oling. Birovga olib bersam ham anaqa bo'lmasin deyman. Sifati, molni kelganligi ko'rinib turibdi, ammo ko'rkam haqiqatda. Chiroyli, turishiga ham, ko'rinishiga ham e'tibor bersanglar, hammayog'i joyida. Kelgan yelindonligi ham ko'zga tashlanib turadigan darajada o'ta ham tekis mol ekan. Aloqa chiqarasizlar, birinchi sigirimiz Shved Qirg'izistondan kelgan deganlarga, ikkinchi bolasi 9 kunda 15 litr beryapti, shu 3 kun ichida 15 taga chiqdi. Endi 3 kun bo'ldi. 3 kunlik bo'lgan bolasi. Hozir necha bo'lsa hozir? 10 da tuqqanda. 10 da tuqqan bo'lsa, bugun 3 sutka bo'lgandir balki. Ha, sutka bo'ldi-da. Sutka bo'lgan. Aloqa chiqarasizlar, arzon qilib beriladi. Birinchi sigirimiz talurasizlar. Navbat endi ikkinchisiga. Shuni bo'yi bo'ydoqrog'i, qorasi. Bu ham Qirg'izistondan kelgan ekan. Bolasi xunajin buni. Bu ham xunajin. Bolasi uniki ham xunajin, Qirg'izistondan kelgan. Bu ham ko'p ustlab qora yo'q. Jetavurdi nimasi bor? Boki. Boki, boki zo'r ekan. Jetavurdi boki bu. Bo'y lekin balandroq buni. Bo'y balandroq. Bu 35 dan oshiroq bo'lsa kerak. 35 bilan 1.40 dan chiqadi. Shunaqa. Bo'y 35 yoki. Umuman yelindorligi o'ta ham yelindor. Boki mesan boki ekan janob. Boki. Boki zo'r ekan molda. Molni. Molni sifati zo'r. Sutga muammosi yo'q. Bolasi yangi buni ham. Bolasi yangi. Bola yillar hamma joyda yuvosh zo'g'jon. Haligi tepada ustida yo'q bizda zo'g'jon. Narsa yo'q. Ha, ayi. Misol olgan odam mazza qilsin deyman. O'zim ham yomon ko'raman tepada yomonni bor-ku. O'zi ishim yo'q. 1 kilo yem bergim ham kelmaydi hali molga ishonasizmi? Endi hali bo'g'oz mollashda deyanta chiqib qoladi-yu. Nariga yemay. Qo'shni bo'ya. Bu nechta sut beryapti hozir? Zo'g'jon, buni 20 litrga beraman. 20 litrga? Ha. 20 litr sut. Bolasi xunajon. Ikkinchisimi bu, uchinchisi? Ikkinchisi. Ikkinchi bolasi. Bu ham Qirg'izistondan kelgan, ko'rib turibsizlar. Bu ham sifati zo'r, bo'yi ham chiroyli, molli, ko'rkamligi bu ham zo'r. Bolasini ham sigir qilsalar, enasidan kam bo'lmaydigan. Jonivor turishi ham gap yo'q. Ko'rinishi zo'r. Shichi buni. Shi 6 kuraydan zo'r. 6 kuray. Shi 6 kuray. Puli necha pul? Yaqinroq qilib aytaveringmi? Zo'rjon, yaqin aytaman. O'p qochishni kerak yo'q-da zo'rjon. 23 million naq qo'ydim. Kam bu? Ha, 20 litr sutga zo'rjon. 20 litr sutga. Bolasini ovoz olganda 25 million dirdim. Endi Allohni bergan. Yaxshi sigir qilib oladi. 23 million. Buni ham mana 22 desa bo'laveram. Zo'rjon, telefon qilsa olaman deb, men tushib beraman. 22 deb beraylik, kamini kelsa. Tushib beraman zo'rjon. Yo, tushib beraman, to'g'riga. Hech qanaqa pretenziya muammosi yo'q. Tushib beraman mollarni. 22 desak, kamini kelishinglar. Bo'lam. Bo'ldi zo'rjon, gap bo'lishi mumkinmi? Kamini kelishlarda. Kelishtirib beraveraman, hech qanaqa muammo yo'q. Mana 22 million so'm dastavkasi vodiy bo'ylab bo'ladi har bittasida. Kelishilsa 3 tadan boshlab oshig'iga O'zbekiston bo'ylab iloji bor. Ha, 3 ta olsa ham qilib beraman dastavka. Aytgan joyda. Jamada 3 ta, bo'lmasam 3 tadan oshiq olaman deganlarga, ko'pchilik hozir bu yerda 5 ta bo'lsa, tallurasizlar ichlardan, chiroyliklardan deganlarga, Qirg'izistondan kelgan eng qiziq sifatlari zo'r, arzon qilib beriladi. Molda ko'rinishi ham, yelindorligi, yelin lekin anchalik katta mol ekan. Yelin yelinga hozir yetavda ko'rasiz albatta. O'tayam yana bor ekan. Yetalaganimizni ko'rasiz hali olib chiqib. Arzon qilib beriladi, turishlari, yaltiroqligi, ko'rkamligi o'tayam. Zo'rjon, telefon qil, mana shu mol qora molni tishini ikkita ko'rsatib qo'ying desa. Ko'rsatiladi. Uni ochib Telegramni tashlab beraveraman. Yo shvetni, yo qorani. Qorani desa. Ha. Bu ikkinchi sigirimiz qora, Qirg'izistondagi. Nariga bir edi. Shunaqa qilib tanlayverasizlar.
Nabat endi Rossiyadan kelgan. Bu Zohidjon Rossiyadan kelgan xonajinimiz bu. Ikki yurak. Yurak ikkita. Ikkita, 2 yashar endi bo'ldi bu. Chista rossiyski, o quladi baldalargacha o'q qo'ying mana. Mana Zohidjon mana. Qirg'izistondan kelgan, lekin Rossiyani prezidentsi ham bo'ladi. Rossiya mana. Bo'ladi. Ru. Mana ko'ryapsizmi mana? Bu tomonda Rossiyani sirg'asi bo'lsa, narigi tomonda Qirg'izistonni ko'rasiz. Screenshotlari bilan mana Zohidjon ko'ryapsizmi? Mana shunaqalari bo'ladi. Screenshotlari bilan. Shunaqalari bilan bo'ladi. Xo'sh. Bu birinchi tug'ish xonajinimiz, 2 yurak. Hali xonajin. Bolasi mental buqa. Ha, novosmi bolasi? Bolasi novosmi mental. Bolasi novos, toza Rossiyadan kelgan rossiyski parvoz ovozlarga qiziroqlasidan, qiziroqlarning ham mental rangi ko'rinishi chiroyligidan, eng qizig'i xonajin hali bu. 2-2 zo'g'i. 2 yurak. 2-2. 2 yurak. Bo'yi bo'yi. Shunisi ham olmay qo'yursin. 2 yurak, rostman 2 yurak. Bo'yi 1.45 chiqsa kerak zo'g'i. 1.40 atrofida. Ha, 1.40 deyring bo'pti. 1.40 atrofida. 1.40 deyman. Taxmin qilyapmiz, 1.40 atrofi chiqadigan. Bo'yi lekin zo'r. Ozo yuvosh. Xonajin bo'yi ham shunaqa qo'y, shanasi. Yuvosh, o'ta. Bo'g'ri. Jonova ko'rinishi. Xonajin birinchi tug'ish 2ta chi. Rangi ham chiroyli, toza ekan rangi. Suti ham rosa zo'r zo'g'i. Nechta beryapti osti? Zo'g'i ach bolasiga emizyapmiz. 15 tiga olib boryapti sutni. 15 ta beryapti. Lek bularni bilasiz, vujudidan sut beradi. Bular sut yo'nalishi bo'yicha bularni. Oyoq qo'li uzun, e'tibor bersang, oyoq qo'li uzun molda ham suti ko'p bo'ladi. Bo'zakda hali bu zo'g'ijon, bo'zakda hali endi 2ta chi bor. Kurak, 2 kurak. 2 kurakda bo'lib turish shunchalik hozir ko'rinishda. Hali bu endi 2ta chi zo'g'ijon. Ikkinchi, uchinchi tug'ishlarda bular mo'ladan ham o'tkazib qolishi mumkin. Agar yaxshi qilsa. Ha, yo'q, o'zi yetib qolib turibdi, qani. Yetib ham qolganmiz hozir shundoq ham. Xullas, mana bolasi novoz. Bolasi necha kunlik bo'lgan? Bolasi 13 kun bo'ldi bugun. 13 kunlik bo'ldi. Aga qolagan sortingizdan kelin shukrlarga. Shukrlagan jecha bu safar yemay qoldingiz. Hozir yubor keyin yemay qo'yaman. Ikki tane urib qo'ydik o'sha. Siz bo'lsangiz yaxshi ekan. Ya nima ekan? Davay Tali. Bunaqa mol kerak deb ya bunaqasi. Ulamjon uni narigini oldiga olib qo'y. Umuman iloji yo'q ekan. Iloji yo'q. Shu qora. Lekin bunday o'ylab qarasangiz, bozorda ham kerak bo'lsa, hali Ibrohim bozorlarga chiqishi mumkin. Ibrohim bozorlariga kerak bo'lsa oylab topolmaydigan darajada sifatli mollar ekan rostdan. To'g'risi ham deza o'jon endi bu jon olib qochmasin borgan. Odamlar uchun, shu klientlar uchun to'g'ri gapdi. Hammasi yoshu. Hammasmi? 2 kurak, 3 kurak, 4 kurak. Ko'rinish rostdan. Eng qizig'i bunaqa Rossiyadan kelgan, yana qaytib joy Rossiyaga ketib o'rmasam O'zbekistonda uzoqroq joyga borsangiz deydi. Puli 15 litr sut. Ha. Kuragi 2 ta bolasini ovoz. Bolasini ovozi mental bo'lasi. Bolasini ham ko'rinishi, enasini ham ko'rinishi, yaltiroqligi ko'rinishi ko'ribsiz. Puli necha bo'ldi? Bersaki mashinaga yetib keldiz endi. Zo'jon puliga 22.5 deyman. Kam bor. Yemak kim bilan 500 mi? Tovba, qayerdan keldingiz bu oğlan? Yaxshi ketyapti dedingiz. Endi mash. Nechta deymiz shukrlarga, sizda endi. Ne? Sonra gene öyle netir de özüm dikim çoğaltır. Yaşı bol diyor ki yani. Yemek yer. Yine var öyle. Ha. Hoş muyumuz ama ayrı. Sot mezlere gene mi oldu? Bokasla mı? Sotki. Sotki lan yok mu diyeyim ben de hun acındı. Yine var öyle kem var. Böyle oram. Ya bu benim. Ne kadar benim? Böyle oram. Uşasın lan çabuk hali. Aka çikti. Bolası ne olsun? 15 litre su. 10ta bo'lsa ham, 2ta bo'lsa ham, 1ta bo'lsa ham mo'g'aray. Men doim aytaman, kimga bo'lsa ham aytaman. Qayerga borsam aytaman, sochingizdan 200 ming balandak. Odamlar qiziqsin. Mol arzon ekan shu yerda. Qiziqsin odam. Shunaqa gap bo'lsa, 22.5 millionda 1.5 million tushib berishingizning foydasi yo'q-da. Hozir mana shu yerda hal qiling mana, 21 million dastlabkasini qilib beraman. Rosa qiziqib savob ichaman degan odamga 200 mingmi, 300 mingmi o'tib bering. Xursand bo'lib olib ketsin. Yaqinroq aytingda, qatta. Dehqon bob bo'ladi, shu yaqin aytsin. Bular u bundaqa, o baland narxlar hamma joyda bor. Bundaqa narxlar hamma joyda bor. Aytyapman sizga. Sochingizdan 200 ming baland. Bo'pticha qo'shinglar bo'pti. Ya, 21 million dastlabkasini qilib beradi. Kamini kelishdi. Kamini kelishlardi. Ha, dastlabkasini qilib beradi hozir. Rossiyadan kelgan. Aka, siz men molga bitta qarab oling yaxshilar. Men molga. Ha, ertaga ola olmayman shu molni shu pulga. Ola olmayman, basta olyapsiz, bezor. Olayotganingiz uchun mana jinday-jindaydan foyda qilsin. Tez-tez. Bo'pti, bitta ya 21.5 deyim bo'pti. 22 demas, 21.5 bo'pti. Yo, 21. Kingisiga o'tdingiz hozir. 21 kam bor, deyaverasiz aka. Shvetskiyga o'tding, Shvetskiyga. 21 deydi, kamini kelishlar. Bishkekski Shvets.
Ha, bishkekdan kelgan sherdi. Toza bishkek. Bo'yin, bo'ydosh shu. Birinchi tug'ishi buni ham zo'g'ichi. Tamg'asi 7 ekan. Eng qizig'i 7 tamg'asi bor, bu tomonda ham bor. Tamg'a 7 bu tomonda ham. Xullas bu bitta odamning qo'lidan chiqqan ekan. Bitta odam qo'lidan. Hali 2-3 ta yo'q. Bishkekdan o'zi bitta akamiz ishqoz bo'lib olib kelgan buni zo'g'ichon. Boqdi mana. O'zi ham bo'zak zo'g'ichon. Necha kurak? Bo'lsa 2 kurak yo 3 kurak. 4 kurak bo'lgan yo'q. Yo'q, endi bo'lyapti. Ha. Buni olib kelyotganda men bor edim zo'g'ichon. Qirg'izistondan kelgan Bishkek ikkala tomonda ham 4 oylikdan 5 oylikka o'tayotganda olgan ekan. Bu odam. Ha, bo'zakligida. Ha, bo'zakligida ha. Ha, bo'zak edi. O'zimga mol qilaman, sog'ib ichaman deb yaxshi niyatda qilyapti o'zi. Ona uyiga bordik, katta qurilish bo'lyapti. Men ham taxmin qildim, lekin ikki tomonda bir xil tamg'a bo'lsa, u bitta odamniki bo'ladi ekan. Men ham shunaqa taxmin qilib shuncha aytdim. U keyingisiga boshqa odam urishi mumkin ekan. Suskalarni, suskalarni olib qo'ying. Qo'l bo'lmagan. Xo'sh, mol sifati zo'r, rangi chiroqli, jonivorlar yelinlari ham uzun-uzun, bo'yi lekin 1.45 chiqadi. Bu bol bo'zaydi qarang. Bolalarni katta bo'lgan. Hatto bo'ldi, bu bo'zaydi. Hattali bo'lgan, ha? Bolasi ham xunajin. Xunajin. Mol qilib oladi. O'ta bo'ydor, suvali mol bo'ladi. Mol qilib oladi. Bu oyoqlarini qarang, polvonligini bolasi. Mol sifati ko'rinishi zo'r. Enasi ham bo'ydor. Birinchi bolasi ekanda. Birinchisi bo'zagari zo'r. Birinchi bolasi kuragi u ko'rsatyapti ham shekilli. Men video qilmay tursam, shuni ochib ko'rib olardim bitta o'zimni. To'rt kurak bo'lyapti-ki, bo'pti. Bo'lyapti-ki. To'rt kurak bo'pti. Ha. To'tta ko'rdim. Shunaqa endi chiqaribdi biz olgan 2 kiloydan o'tibdi, o'tdi. Endi u o'zi mol qilaman deb turib, masa buni qunt bilan baqiyapti. Nechta su beryapti hozir? Necha kunlik bo'ldi bolasi? Zo'g'ijon bolasi 1 haftalik bo'ldi. Bolasi taydir 15 litr suv olyapti zo'g'ijon. 15 litr. Ha, endi bo'zak hali bu ham. Birinchi bolasi. Suvga har kuni su qo'shyapti mol. Kundan kunga qo'shyapti. Qog'oz yelin bu zo'g'ijon. Ichidan beradi. Ichidan beradi. Bu hali endi bu idish deb pastroq olsangiz men Ha. Bunaqada almonlarga o'xshamagan ko'rinmasa ham, lekin vujudidan sut buni. Shir ishqbozlarga bo'ydoridan, ko'chatidan deganlarga tozasidan jonivorni bo'ydorligi, moli sifati, lekin moli kelgan. Hamma yo'q ko'rinishi kap yo'q, shaxlari ham yarashgan. Bolasini ham oyoq qo'li baquvat, enasi ham shunaqa katta mol. Tutalari ham to'rtta joyda. Puli nechi puli? Puli nechtalichi? Bizdagi. Puli shukrlarga ham aytaversin. Pulingiz ochon 25 million deyman. Kam bor. 25 kam bor. Nech pul deymiz, shukrlar aka? Bu bilan men hali ko'p tortishardim. Buni 24 million. Kam bor. Sababi boshqa moli bo'lganda men nima qilganimni buni hali barakasini ustiga boradim-da. 24 desa bo'ladimi? Tezdagi hisob bilan aytdi. Yaxshi aytdi-da. 28 27 demam, lekin topiladigan unajim bor zo'g'ichon. Omon zo'r. To'g'ri gapda, toza, toza. Haqiqiy toza shvet mashi bo'ladi. Mol zo'r. Toza shvet mashi bo'ladi zo'g'ichon. Shvet, shvet deydi, tozasi mashi. Quloq oq tumshuq mana mashi. Qoni aralashmagan. Ha. Sifatini o'zi ko'rsatdi. Chachmagan ham taqa baqa. Tonini yetib olib bersalar ham mol toni ham chiroyli bo'lsa. Tozaligi ana bolasini bilsangiz bo'laveradi. Bo'zaydi qarang. Bolani zo'r bergan. Bolasi enasidan kam bo'lmaydi lekin. Hali oq quloq oq tumshuq degani mashi bo'ladi. Haqiqiy Bishkekni xonajini mashi bo'ladi. Bishkekni mol. Chiroyli. 24 desa bo'laveradi bizdagi. Bo'laveradi, mayli. Endi yaqin aytdingiz bizlarga. Sizlarda bab yengi bo'lmaydi-ku. Endi biz yaqin aytdingiz deb olmasak biz siz tomon bo'lasizlar, shuning uchun yaqin siz ham babi tushiramiz. Arzon qilib beriladi. Aloqa chiqarsalar 24 million so'm dastavkasi bor. Qayga borsa ham arziydigan sifati to'g'risi ancha muncha moldagidan bilmayman. Bu hozir bu yerda 5 ta mol bo'lib tursa, bozorda ham kerak bo'lsa 100 ta mol ichida ham ajrab turadigan sifatli. Ko'rkam. Jon, haliga yana sizni maqtayapti deb, hali o'zingizni ishirib olmaydi. Hali kommentariyalarda o'qidik. Rahmat, narxlarini dehqon uchun talashyapsiz deb. Deb xursand bo'lishyapti, mana Xudoga yaxshi kerak. Biz ham xursand. Yo, yaxshiligi ham bor ekan. Yo, bo'ladi, xohlasa arzon qilib beriladi. 24 million. Yo'qjon dehqon tomon ko'p bo'ladi, maladis. Misolda talash shuncha tortishyapti, boshqa qilyapti. Mol zo'r. Bukuli aka, bukulin deb. Misolda zo'r zo'g'ichi, maladis. Navbat bu 5-chi sigirimiz yoki Bishkek shvedi? 4-chisi bu. Ha, 4-chi. 7-chisi bor desalar ham adashmovchilik bo'lmaydi. Toza shvedda oq quloq oq tumshuq. Ko'cha desalar ham manzurada, xullas hamma gap shunga yarashaveradi. Jonivor. Uning bo'ydori ham shu ekan o'zi. Navbat endi 5-chi molimizga. 5-chi molimiz ancha bolasi dadil bo'lib qolgan. Zo'g'ijon bu qochib tur. Ular. Bu talab bo'lib qopti. Hozir g'iyab turadi ham bolasi. Ko'rdingizmi? Ha, ko'rdim. Bolasi g'iyab turadi. Hozir mana hozir irg'iydi ham kerak bo'lsa.
Mana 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 ko'ryapsizmi? O'rganman deyapti. Hozir o'sh buqamizni ko'rgansiz, hozir so'yib kelgan ekan, buqoy qo'yib qo'yaman. Bundan kattaroq buqa bor. Narada anchalik katta buqa bor. O'sh buqoy qo'yib qo'yaman, xudosi olgan odam 3ta bo'ladi. Molni go'zalligini ko'ryapsiz, turishni qarangiz, ojon. Peshanasi naqshdi qarang, janavorni. Cholim bo'lar ekan, lekin ko'z. Bola buqa. Bolasi nima bo'lsa? Ha. Barabir 2 oylik bolasi. Ha, mususkan qarang, mususkan ojon, mug'ri. Suskan qarang. Ustalari ham katta-katta tishoqli. Boy buniki ham katta kishi nima olmas lekin bu ham. U to polvon mol. Bu ham Qirg'izistondan kelgan ekan. Sirg'asi bu tomonda, Qirg'iziston sirg'asi turibdi. Na tomondagi bilmadik endi. Sirg'asi yo'q. Qirg'izistondan kelgan ham, Rossiyadan kelgan ham anavi. Bu Rossiyadan kelgan o'zi. Qirg'izistondan kelganda u qulani ko'rasizmi? Hozir bitta narsani bilinglar. Rossiyadan kelsa ham Cherez Qirg'izistondan keyin Qirg'izistonning ulkasi urilar. Shunaqa bo'layapti. Ha, u Rossiyadan kelgan. Endi irg'iyapti. Endi deganim, yo'q, rossiyskiy deganim, aka, shukrlarga. Tamg'asi yo'qda aka. Tamg'asi yo'q mollar aka. Tamg'asi yo'q. Qirg'izistondagi bo'lsa, davlat misol aytmaydiki, u eski Qirg'iziston o'zini mesni moli bo'lganda, aytadi, aytadi tamg'asi bo'ladi. Bunga o'xshab urib qo'yadi. Ha. Bu chista rossiyskiy. Rossiyskiy. Mana bu ham rossiyskiy. Mana tamg'asi yo'q xunajini ko'ryapsizmi? Qulardi, lekin qirg'iz birkasi ham bor, rossiyskiy bor, shunaqa to'g'ri. Ularnikini rossiyskiy birkasi yitilib ketgan, ko'ryapsizmi? Qulardi. Yitilib ketgan, balki 40 ish qolgan. Ha. Qirg'izistondagi bor, lekin garantiya. Bu nechinchi bolasi bu? Ikkinchi bolasi hoji. Kuragichi. Kurag 6 ta. 6 kurag. Bo'yi lekin 1.40 bilan 1.45 atrof chiqadigan bo'yi. Bo'yi baland. Moshvetdan ko'ra jicha past. Bu endi katta mosh. Bu 45 tadan balat buni bo'ladi. Balki baland turi. Uzunligi ham, oldi uzunligi ham zo'r. Bolasi asha 2 oy atrofida rasa talab bo'lgan, xohlasa bugun qo'yib qo'ysa, qochib qolgan bo'lsa 3 boshli bo'lib boradi, xohlasa lazim. Bunday olgan odamga bir yo'li qo'ygan syomkasini ham tashab beraveradi, ha. Novostan ham zo'r. Ko'rgan asha olaman deganga ko'riladi, ko'rsatiladi bu mol. Zo'rligi. Haqiqatda topilmaydi novost kesmas. Sutichi buni. Suti zog'ajon, to'g'riga bu nedir zog'ajon? 15 litr suti bor zog'ajon. Aha. Buni bolasi emi yurgan ekan bu tayda. Buni tayyor oldimda zog'ajon to'g'riga. Bu tug'dirganim yo'q, boshqa qilganim yo'q. Bu tayyor oldim. Ashi Qizilola xunaji, rossiyskiy xunaji bilan birga keldi bu. Bitta keldi. Ha, bitta keldi. Bu emi yurgan ekan zog'ajon. Biz bolasini baylab sog'yapmiz. Har kuni sut qo'shyapmiz zog'ajon. Qo'y. Bolasini baylaganingizdan keyin sut qo'shib o'radi. O'zi, bitta sir bor ekan shuni. Misol uchun tayda yurgan misolcha sigir bo'lsa, u sigirda sutni misol uchun yemayotgan suti deylik 15 ta yemayotgan bo'lsa mabodo ikkita mol bilan bitta mol farqi yo'q ekan. Sog'ishda boshlangandan keyin ko'payadi ekan. Ko'payadi. Ko'payadi ekan. Chunki sog'ishda bunday narsa bor. Haligini ham aytdim. Bu yemib yurgandan keyin shunga yarasha. Shunga yarasha bo'ladi ekan. Bu yerda buni baylab turib, buni sog'siz, unga ham sizga ham. Keyin sog'ishda ham qandaydir mol zo'r yeydi ekan, sut qo'shaveradi ekan. Hali odam qo'yib yuboraman, 40 ich bo'sh yursin, sog'ishmadi deydi, ash bo'lmagan narsa hozir. Nima siz mol suti ko'p bo'lsa emadimi? Bo'lsa jichcha sut emadi. Qolgan sut dumlanadimi? Bo'lsa ketgandan keyin hali sut yo'qolib ketaveradi molni. Rostdan ham bo'lmagan narsa. U rejim emas, bunday rejim bo'lishi kerak. Sog'ib turib, yo'q, qo'yib beraman mashkina, faqat qo'yib bersa eng zo'ri. Norma o'zgarmaydi, to'g'rimi? Endi o'zidan emgani boshqa. Boshqa? Undan qo'yib bersangiz ham yaxshi. O'zidan yemaydi. Fermada shunaqa ekan-da. Hozir mana mollarda 15 ta 20 ta suti bor mollar bor. Ikkitasini sog'siz 10 litr sut anonga maktam bo'ladi. Au, boshqa bo'ladi. 10 litr sut iligini to'ldirib tashlaveradi. Zog'ijon kiyim mollarni boqishga ham bog'liq. Qarzdor bor-da molga. Qarzdor bor. Hozir. Keldi. Keldinglar. Hozir. Kelib ko'raveringlar. Ko'raver. Bu zog'ijon bu mollar kiyim boqishga ham bog'liq, to'g'ri yebdi. Bilasiz, u bo'lka kunjari kepaylarda atalalar qilib beramiz. Yaxshi baqiladi. To'g'ri gapdi. Olgan odam yaxshi boqsin. Baqsa xudo xolasa bundan ko'paydi. Bu mollarni bu holatga keltirish oson bo'lgan yo'qda, yem berib, bo'g'ozligidan yemni berib, yemni biroq avval quruq poyani g'irtib qo'yib sut bermayapti deb bir hafta 6 kunni ozitib, qoram xarij qilib mol sut bermayapti deydigan chatag'i. Bu hali unaqasi bo'lgan yo'q. Bo'lmasin. Prosta aytayapman-da. Olgan odam mehr berib boqsin, atala bersin, silyoz bersin, o'sha berganiga yarasha sut beradi. Beradi, ammo molni to'g'risi qancha bersalaring qaytarib beradigan narsa bu aslida. Poyani uzoqdan irg'itib qo'yib, paqir ko'tarib kelsangiz, paqir bilan jazingiz oladi. Sizlar aytmaydi, sut oxiringda deb. Ha. Kelin tasir. Yo'q, yana narsa bor-da. Bu molni misol uchun qimtib ishlab olmaysiz. Atala bermasdan mumkin. Yo'q, qimtiganingiz o'z-o'zi aldagan. Nima aytib bu oldi turadi. Kelin, aka, assalomu alaykum. Sozlashmagan chiqdi hozir. Xo'sh. Kelim bunga maqsad. Pulini aytib qo'yalik oxirgisini. Qardonlarga. Zog'ijon, buni bu katta o'g'lim bilan puli yengil. Nech pul?
21.5 zo'g'di. Kam bu. Ha. 20. Mana shuni ham tushurasizlar, ey. Yo, molga qarab turib ayting, mana 21.5. Shuni dedingiz? Chi 6 kurak. 6 kurak. 20.5 deyli bo'pti. Yo, 21.5 shuni tushurmanglar, men o'zi tushurib turaydim. 21 deyli bo'pti. 500 so'm bo'pti. Yarim bo'lmayapti, doim siz shunaqa derdingiz-ku. Senga ona shuni ovasi qo'yib berish shartmi? Oma zo'g'ijo, mana shu ikki billa kiyinda qizil ola xunajimi. Ikki uni olaman degan odam bo'lsa, xuddi ikki kurak xunajimi bilan buni olaman degan odam bo'lsa, yana ham arzon qilib beradi. Jup bo'lsa-da. Ikkinchi hozir buni talab bo'lib, hozir qo'yib qo'yamiz. Ha, qo'yamiz hozir, ha, hozir qo'yamiz. Videosini tashlab beriladi. Tashlab beriladi. Olgan odamga faqat olgan kelishayotgan odamga tashlab beriladi. Kelishayotgan tashlab beriladi. Alloh qo'shqiz, novosti lekin zo'ridan axtarganlarga ana undan ham topolmaydi, undan ham kuchli deb qo'yiladi. Rostdan ham yotibdi, ochib ko'rsatmanglar hammaga. Endi mana yurishlarini ko'rsatamiz. Ma'lumotlarni olasiz, so'rab ko'rsatib bo'ldi, aloqa chiqasiz. Mana nariyoqdan chiqib o'ramizmi? Arzon qilib beriladi. Doim shunaqasiga olaman deganlarga shunaqa uch boshligi ham bo'lib turadi. Xudo xolasi uylaringizga uch boshlik bo'lib borsin. 91lik 157 41 49 90lik 291 49 11. Telegramlar bor, ikkala nomerda, tepadagi nomerda WhatsApp ham bor. Plus, xudo xolasi arzon qilib beriladi. Tanlovrasizlar, sizlarga zo'rlari deganlarga videoni qabul qilib ko'rasizlar. Yoqadigan darajada sifatli o'ta ham ko'rkam sigirlar. Xohlasa mana yurishtirishni boshladik. Birinchi bo'lib shu birdan boshladik. Yurishtirishlarni ko'rib olsak, yelinlarini, boklarini ko'rib olasizlar. Oldik. Yurishtirishi zo'r, dadilligi, dadil ko'rib turasizlar, chiroyli. Mol kelgan ekan, ha. Hamma yo'g'i kelgan mol. Bunga esimdan chiqdi. 26 million. Esimdan chiqdi. Esimdan chiqdi. Oma mol chiroyli. Qayga borsa arziydigan sifatlar. Arzon aytdim-a bunga. Sizga aytdingiz. Sifatlari bor. Yana tushirib turmay hozir. Haqiqatan nima bilan aytasiz o'zingizga? Men aytmayman. Nesidan chiqdi bu videoni boshida? Chunki ham boshida aytganman. Aytilgan. Aloqa chiqarasizlar, yurishlari, dadilligi, zo'r ko'rkamligi, shvet olaman deganlar yo'qadigan darajada ko'rkam. Turishi ham chiroyli. Kallalariga ham e'tibor bersanglar, molni o'zi ko'rinishi, molni kallasi ham aytadi, ha? Molni kallasi aytadi, chiroyligi, keyin sifat, yoshligi. Aytdim-ku men, zo'g'jon, ey. Buni qaray, turishi. Arzon qilib beriladi, turishi. Veterinariyada ham yo'q bunaqasi, zo'g'jon. Chiroyli, ha, chiroyli mol ekan. Uylaringizga 5 shikast yetib borsin. 1 shularga vetabdagi oshingizni olvolinglarmi yoki oddiy oqtarib qo'ymang. Aloqaga chiqasizlar, arzon qilib beriladi. Bolasi xonachi, o'zi ham xonachi, o'shgan chiroyli. Ikkinchi sigirimiz olib chiqdik. Ikkinchi sigirimiz ham shuni ko'rib qo'ysak, qora, qop-qora, chiroyli, yelin dorligi lekin zo'r. Rostdan ham yelin kuchli. Bokim, bok desa arziydigan darajada boki bor. Qilay desa ham, hatto o'ta ham. 22 arzon qilib beriladi, aloqa chiqmoqchilar, yurishtirishlari, dadilligi, buncha yelinni ko'tarib yurib, epchil yurganiga ham qoyil qolsangiz. Zo'r bo'lsa-da, u oilalardan bo'lmasdi. Bunimi? U yelin dor ekan. O'ta ham. Usti ham yelin yarashis bo'lsa kerak, jonivor turishlari, yurishtirishlari ko'rkam. Aloqa chiqmoqchilar, arzon qilib beriladi uylaringizga. Ikkinchi sigir desalar, shu sigirni do'xlasiz jon deboriladi. Ikkinchi Qirg'izistondan kelgan qop-qora sukup. Ustidan 20 sug'ur bor. Bolasini ham sigir qilsalaring, o'g'lasa qo'ni qo'shnidan yoki o'zlari sigir qilsalaring ortmaydigan o'ta ham ustol mol bo'ladi. Navbat endi Rossiyskiyga 91lik 157 41 49 90lik 291 49 11. Rossiyadan toza Rossiyskiy paroda deganlarga kelgan variantdagi ko'chat ishqozlarga ko'chat. Mol uzuni katta mol. Siz ham bo'zakda? Lekin 2 kurakda. Endi 2 kurak bo'lgani. Ikkita tishiz o'g'ijon. 2 kurakni olaman. Ko'chatidan olaman. Ha? Qolgan endi keladi, kechki keladi. Omon zo'r. Bolasini ko'tarsa, bolasi ancha davrlashyapti. Inasi lekin bo'ydorligi, kelajagi borligi, sifati zo'r. Shaqi ham mana shunaqadagi o'xshagan. Hali nima, hali buni qizil bunaqa qiladiganlar, vashni kallasi o'xshagan, kallasi kuchli ekan. Shoqdor ekan jonovar. Aloqa chiqasizlar, yelindorligi ham, bo'ydorligi ham, chiroyli. Arzon qilib beriladi. Rossiyadan kelganini olaman. Zot tozasini olaman deganlarga yo'qadigan darajada sifatli. Kelajagi bormi? Ammo ko'chat, ko'chat ishqozlar. Ko'chat deganlarga ham yo'qadigan. Navbat endi shvetga, shvetni yurishtirishni ko'rib olamiz. Urmasdan ichi yemiz bor. Chiroyli deganlarga bo'ydoridan olaman. Bu ham ko'chat deganlarga. Unajinda birinchisi zo'g'jon. Ko'chatni kattasi. Unajin. Toza shvet mana oq quloq, oq tumshuq.
Швед боқаман деганлар мана. Ko'rinishi zo'r. Katta mol shovozlar, o'ta ham katta yirik. Bolasini ko'rsatsa, bolasi ham hali inasi yaqin yetib oladi. Idish sholig'i, idishi ham. Endi xunajinlarni idishi bizi ichidan sut beradi. Hech kim bilmaydi xunajinni qancha sut berishini. To'g'risi bilmagan. Bolasini oldiga qo'ygan, yuradi. Ichidan sut beradi. Chat ko'tar. Ichidan ko'r. Men bolasini ko'rsatib ko'tarish ham oson emas. Mol zo'r. Qaytar. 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 Yurishlari zo'r. Yurishlari yura qo'yma. Aloqa chiqasizlar. Ana. Arzon qilib. Mana zog'jon mol. Ana. Beriladi. Ana mol zog'jon. Mol zo'r lekin qada sifat zo'ridan olaman deb. Shved deganlarga ham kuchligidan shved. Boki ham, turishi ham, ko'rkamligi ham. Endi bu bo'zakda zog'jon hali. Unaji. 10 yil o'yil bolasini olaveradi kim bo'lsa. Asl zot o'ziga o'xshagan zot qoladi. Zotdorda. U bo'zalarni hozir topishdi o'zi ham. Xunajinlar, xunajinlar 500 dollar, 600 dollar bermaydi. Xunajin bo'lsa ham o'zi fermaga kirsin. Xunajinni fermadan chiqarmaydi. Novvoz chiqarish mumkin, lekin u tomoni ham bor. Novvoz chiqarib sigir qilamiz. Ha. Mana endi 5-inchi sigirimiz olib chiqdik. Bolasi dadilib qo'yganida, xulosa uch boshli bo'ladigan niyat qilsak dolasi bo'ladi. Bugun dolasi qo'yib qo'ysak, bugundan hisoblayverasizlar. Bugundan qochadigan qochib qolsa mol kuchli, yo'g'on, yo'g'onligi yo'g'on. Bolasi ham ancha dadilib qo'ygan. Bolasini ich o'tkirlardan o'tib qo'ygan u yoshdan xulosa bolasiga ozgina ozgina yedirib, tayyib qo'yavermasdan qoqlab sog'ilsin ham bo'laveradigan. Turishi ham, ko'rinishi zo'r. Buni ham ko'rkamligi ko'rsatishlar, ko'rkamligi. Buni o'r turishi ham o'z boshida turadiganda. Turishini qarang. Otda ot o'xshaydi rost. Ot haqiqiy otda zo'r o'xshaydi jonovar. Turishlari gap yo'q. Oz turishi o'zi oz turgan holda sog'lomligidan bir naqa bo'lsa dalolat bo'lsa keyin yeyishiga taraf yo'q. O'tib berasa bo'ldi yeyishiga. Xulosa yeyishi ham zo'r. Xulosa dadil. Ashu yeyishi zo'rligi uchun ashu talab bo'lgan keyin kunjara yeb turganda ham naqasi bor-da talab bo'lyapti. Mana ko'rib turasizlar. Kunjara beraveringlar dadil. Bersalar talab ham tezroq bo'ladi. Tezroq qochadi. Vaqt o'tmaydi, umr o'tmaydi. Ozgina kunjara ketadi xolos. Aloqa chiqyapsizlar arzon qilib uylaringizga 5 ga 800 beriladi. Sigillarni ma'lumotlarini so'rab ko'rsatib bo'ldi. Endi sog'lishlarini ko'rsatamiz. Beshalasini ham. Jonovar. Sigillarni endi sog'ishni boshladik. Bu tomondan sog'ishni boshlaymiz. 5-inchi sigirdan nariga qarab hammasini boshida sog'lishlarini ko'rsatamiz. Keyin sutlarini alohida-alohida qilib faqirga tutganimizda ko'rsatib o'tamiz. Hammasinikini o'zlarini ko'zlar adashtirmasdan ko'rsatamiz. Aloqa chiqyapsizlar sut ko'pidan, zoti zo'ridan, ko'chatidan olaman deganlarga yosh, xunajin, ko'chat, sigirlar, zotlar. Napolar zo'r ekan. Vabshe mazmun zo'r. Ha, ovoz ham zo'r ekan, napor ham zo'r. Qizig'i bu oz talab holatda shunchalik. Ha? Ha, talab, talab, to'g'ri. Talabda turmasdi. Bu yuvoshligi uchun. Endi zo'r talab bo'lganicha sut ham qaqa-qaqa bo'lishi mumkin. Qochadi-ku. Hozirgina. Ha, talab bo'lganda biz hozir tushungan odammiz. Ha, biladigan odam uni haqiqatda biladi. To'g'ri, bugun qo'ysa, shu kundan keyin o'zini holatiga kelib, uyim tashvishli qiziq to'xtamayapti. Yidir qulog'i. Nafar zo'r ekan, haqiqatda. Jonovarni rostdan ham yo'q. Chi soat ko'rsida endi bular soatda qolgan. Qolganda keyin sog'lishini alohida-alohida faqirlarga ko'rsatib beramiz, o'zinikini o'ziga qilib. Kelinglar, sog'ishur ki. Navbat endi shvetga, shvetni ham yidirib ko'rsatamiz. Yidir bo'ldi, sog'ishni boshladi. Shvet tozamiz, oq qulog'imiz. Ishkeydi ekan. Ishkeydi. Ishkeydi shvet. Olaman deganlarga toza shvet olaman degan apol bunicha ham zo'r ekan. Ko'rasiz, napollar ko'rinishi. Uzoqdan ko'rinishi oldi, turishi ham gap yo'q. Aloqa chiqyapsizlar. Shvetni ham yidirishini sog'ishdan ko'rdinglar. Navbat endi Rossiyadan kelgan Rossiyskiy paroda olaman deganlarga. Rossiyskiy parodalar ham sut berish bo'yicha chempion hisoblanadi. To'g'risi, bu birinchi bolasi shunchalik. Bo'zak dazoq jonli bu. Bo'zak gal. Yana ham kuchayadi jonovar. Rossiyskiyni ham sog'ishni boshladi. Ko'rasiz ham napollari zo'r ekan, uzoqdan ko'rinishi yoshligi ham zo'r ekan jonovar. Endi bularda yoshligida parvarsiz zo'r qilib qo'yilganda, shuning uchun yuvosh bo'ladi,
Bekaga aytilmayapti. Xunajinni iloji boricha paqirga qo'yib yoki sosga qo'yib yesalaring, xuddi shunaqa yuvoshdir ekan. Mana shu molni bekaga yuvoshmas. Yuvoshda bo'zi. Qani xunajinni yuvoshligini qarang. Tarbiyalanib, zo'r tarbiya qiling. Mana shunaqa tarbiyasi, mana shu xunajinni misolchi bo'lsa, qayga qo'rmasdan paqirga qo'yib yesalan, erinmasdan sigir qilaman deganingi, o'ta ham yuvosh. Suti ham zo'r sigir chiqar ekan. Navbat endi ikkinchi. Oldinglar yidir oldinglar. Bo'lsa qochib turman o'zim yidirim. Sovushni boshladi. Bilasin. Apozor ekan, mana 8 ekan, aytaman. 8 ligi ham qilib yotgan. Bo'g'ay, to'g'ri. Bo'g'ay, bir xil deydi. Bilasin. 8 ligi ham, yuvoshligi ham, uzoqni ko'rinishi ham zo'r. Paqirga tushadi-da, bir Toshkent, bir Andijonga ketmaydi. Nega tushmaydi? Aloqachi qo'zlar haqiqatda zo'r. Endi navbat birinchi. Sigirimiz yedi. Shvetimizga, tozasiga. Kuchligiga. Hammasi ham kuchligi. Chiroqli. Nariga endi ferma bo'lib yoki zoti zo'ridan deganlarga narx shvet bo'lsa, bu endi ro'zor bo'lib, sal nima desa ular ro'zor bo'proq desa, ya'ni bo'ladigan o'rta razmer, sifat, lekin buning ham ko'rkam, chiroqli. O'ta ham kelishgan sifat. Qalor ostida xullasi bemolashi, bozorlarda yurgan mollar yoki YouTube'dagi tanishib ishlashi, ko'rgan joylaringizdagi toshlasa, bolasa, ulardan ham kerak bo'lsa, o'sha mollar uyda turgan mollar zo'r anchadan beri. Bozorga kelib, mana. Ha, bozor yurgan mollar biz. Sinalab ko'rilib, to'g'dirilib, ustini aniqlab, mana bunday holatda sotilyapti. Doim shunaqa sigirlar bo'ladi. Xullasi doim shunaqalar bo'ladi. Bir oymi, bir yildan keyinmi, bemalol telefonlashib olasizlar, arzon qilib beriladi. Kelishlar arzon qilib uylaringizga. Bo'lsa yuvosh. Bitta savolyapti. Nariga to'rlasi ham bir xil ekan. Vozillaydi. To'rlasi ham chiqishlari bir xil, ko'rinishlari zo'r, uzoqdan ko'rinishi ham zo'r. Ikki olaman deganlarga ham, 10 olaman deganlarga ham xullasi bo'ladi. Kelaman deganlarga lakasa tashlab beriladi. Xullasi arzon qilib beriladi. Bo'ldi, endi o'zimiz turamiz, hammasini sog' bo'ladi deganda o'zlarini paqiriga qo'yib, alohida-alohida ko'rsatib beramiz. To'g'ilsa mana birinchi sigirimizni, birinchi paqirini bo'ldik. Yana sog'amiz-a? Qo'yligini ko'rsa, ko'rinishi zo'r. Birinchi paqirni sog' bo'ldik. Endi ikkinchisini ham qancha sog'amiz, xullasa ko'rsatamiz buni. Ko'rsatib o'tamiz. Bu tomonda bu shvetimizni ham bo'ldik desak bo'ladi mana. Xo'sh, bu haligi eng kuchli shvet. Bollarim sog'di-yu, nima ko'rsatishga nima o'zim ko'rsatib qo'yibman, hojjon. Ko'rsatdim mana. Bu mahalliy suti mana, mahalliy suti. 12 litrli paqirman, mana 10 litrli. Yana hozir sog'si chiqadi yana. Yana bor, o'zi bir tomoni bo'lib turibdi, endi. Bir tomoni bo'lib, bir tomoni turibdi, ko'rib turibsiz. Hozir yidirsiz, yib bera oladi. Xo'sh, mana sog'ilyapti sigirlar. Ko'rsatamiz hammasini o'zimizga o'ziga. Bu sigirimiz ham. Haligi 5-inchi sigirimiz. Xolasi kattasini bo'ldik, xolas. Bu yana deya. Xolasi bo'ldik buni ham. Bo'ldi-ku buni. Bitta bor, jitcha bor. Oza qo'yib. Qaymoqlar bor. Tashkina qatasi bo'ladi. Bolasini ham qarang, bolasini. Bolasi ham zarlab qo'y. Mana bo'ldik bu sigirimiz ham. Hozir jitcha bormi? Hozir bor yana. Ke, qilib bo'lish. Ha? Bolasi qolmasin, dada. Bu yerda lekin sut turibdi bir tomonda. Rossiyskini ham birinchi paqir bo'ldik. Xullasi bo'ldi. Tekamiz. Qizlar, Rossiyadan kelgan sigirda suti bu. Xo'sh, raqamiga 3 desin ham bo'ladi yoki 3 yoki 2 ro'yli. Yana bormi? Yana bor. Yana bor, sog'. Yosh qaytarib turibdi jonovor. Ha, ulonlar hali 5 olmoli savolsa keyin sizga yetadi. Bu bilan ish izolasiz. Yo'q, xolasa qizil sigirimiz. Mana o'zinikiga qo'ydiyapti mana. Pastdagi 10 litrli paqirni o'xshatgan mana shu. Pastdagi 10 litrli paqirga mana hozir ham tushgan bo'ldi. Qarang endi. Rossiyskiy mollar qo'yib qo'yadi. Qo'yligi. Ke, maytta turgu. Qo'yligi. Maytta tur. Yo'q, xolasa ko'rinishlari zo'r. Xo'sh, bu yerdagi uchala sigirni bo'ldik, narada ikkitalari qoldi. Ozgina qoldi ularda. Bu qaysi suti buni? Xo'sh, qora sigirimiz, ikkinchi sigirimiz ham birinchi paqirini bo'ldik. Bir tomoni bo'ldimi? Ha, bir tomoni bo'ldi.
Bu o'zi sut ko'p bo'ldi. Birinchi faqrini to'kayapmiz bu qora sigirni. Faqran quruligi ham o'zi chiroyli qilinadi. Atalar. Buni ham sog' bo'ling. Ikkinchi faqrini. Bularni endi singlim bilan bolalarim sog'yapti mollarni. Ko'rsatib kelmayapti, to'g'risi. Qash qaytarib turibdi. Birinchi sigirimiz shuyetdi bo'ldik. Bu ham birinchi faqrini ko'rganmiz, ikkinchi faqrini ham hozir ko'ramiz. Birinchi faqrini yon yopib qo'ydik. Nafomasini aniq qilib. Jonivorni suti ham sifatiga yarasha ekan. Jonivorni sifati, misol uchun ko'zda olsa, suti ham ko'z oladigan darajada sut ko'p ekan, ko'zda emas. Bo'ldi endi bolasidan qolsin. Jonivorni bolasi. Mana ikkita 8 litrdan bo'lsa 16 litr sut mana yes. To'g'ri, hozir sog'ilgan sut ko'rib turibsizlar mana. Birinchi shvetimizniki Kostanda giyen, üstü hem çıralı. Canavarda şırları hem bana ki ağzım bazı. Şırları kayıt olsa. Ya 3 gün boldu da zavucun. Şırları kayıt olsa yine hem sütü. Güzeldi. Gari ya kindi gini. Gari ya tuzu kuru genem yok. Hani o kadar çıkıyor aslılar. Bitti sigir. Olur. Kele or indi gini. Hani ikinci sigirimizi hem bulduk. Dokulası bunu hem. Köptü hem. İkinci fakara ne kürüyor hepsiyle. Birinci fakara ne oldu? Zavucun. Mollardı boru. Soksiz yani. Çıkıyor ha 3-4 litre mollardı üstü. Hozir nima da zerikdi sog'ir to'g'risi. Qul ortdi. 10 mitta sog'ir, mana sog'ildi hozir. Ha. Ko'rdingmi hozir patriya sog'ildi. Bu qoraniki, bu shvetniki sog'ir. Qora sigirda sut ko'p turibsizlar, 2 faqir. Mana da birinchi sigirimiz shvetniki ham sutini ko'p turibsiz, shu sigirda suti. Jonavordiki ikkalasi ham ko'p. Mana xuna ajindiki 10 litr. Bu qizil olaniki Rossiyadan kelganiki, mana sut shuniki. Bu ham 10 litr shvetniki. Bu shvetniki. Katta shvet. Ha, bu olaniki 8 litrdan oshiqroq 9 litr. Bu 8 litrlik paqir. Olamiz. Sutlarini hammasini sog' bo'ldik. Xulosa boshdan oxirigacha ko'rganlarga ma'lumotlar menimcha yetarli bo'ldi. Kam ko'sindan telefon qilib so'rasizlar. 91lik 157 41 49 90lik 291 49 11 Telegram va lab bor ikkala nomerda ham tepadagi nomerda WhatsApp ham bor. Shunga o'xshaganidan olaman deganlarga videoni patrisa qilib ko'rsinlar, xohlaganlar yordam bo'ladi. Keyinroq yuritiladigan ham bo'ladi. Shunaqa sigirlar doim bo'ladi. O'sha katta ola paroda deysizlarmi? Shvet parodami? Rossiyadan kelgan, Qirg'izistondan kelgan. 40 chiqmaydi, kashin ichingizga qo'yavering. Kelaman deganlarga lakasi beriladi, doim bo'ladi. Bizni qo'llab-quvvatlab turganlarga, tushunganlarga kattakon rahmat deb qolamiz. Hammalaringiz sog'langan, Alloh baraka bersin. Uylaringizga tanlagan sigirlaringiz beshikka yetib borsin. Birinchi telefon qilgan odamga nimaqasi bor? Arzon qilib beriladi, xohlasa. Arzon qilib beraman. Arzon qilib beriladi. Birinchi haqiqatda har doim birinchi klient olmoqchi bo'lgan yutadi ekan, keyin oxirida. Shuning uchun birinchi to'lasi yo'lda qilib beriladi, telefon qilaverasiz. Oxiridagi bo'lish qiyinroq, nimaki yo'qib qolishi bor. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Kanalimizda mehmon bo'lib yuritganlar bo'lsalar, obuna olib qo'ysalar, sizlarga chiqarib olayotgan videolarimiz birinchilardan bo'ladi. Aha. Sizni ham zo'r ketaryapsiz. Ha.